Andijondan kelgan yangi ot, andijonlik do'stlarimizdan tabriklab qo'yamiz. Kechagi poygada ko'plarimizni shu polvon shu ot bilan oxirida tashladi. Xudo xolasa 8-dekabr kuni Urgutning Sachquloq qishlog'iga katta ko'plarga o'tamiz azizlar. Yurtimizda ko'plar ko'p bo'lsin. 13-chi kuni Majda viloyat Qishloq mehnat arkadaşları günü başlangan hosil bayramiga katta ko'pkari. Malik maydonida davom etadi. Qani 7-chi marramiz yuqoriga maydon markazidan pola 200 ming so'mga polvonlarimiz shiddat bilan kelyapti. Qani shiddat bilan polvonlarimiz kelyapti. Halollar tashlaysiz polvon. Qani mahkam, mahkam bo'ling polvon Ilyos polvon. Havas karvon saroy Ilyos polvon. Qani? Qani 200 ming so'm. Sardoba 7-chi savoz Umarxon keldiyibdi. Burus taqablati bilan. Havas karvon saroy Ilyos polvonga nasib qildi. Sardoba 7-chi savoz Umarxon keldiyibdi. Burus taqablatlari bilan tashladi. Qani 200 ming so'm Ilyos polvon. Pastki marramiz